Tesha voy. Baq aka. Ha, sho'r peshona. O, qayerga ketyapsan? Bilet olgani ketyapman. Boburjon Marhamat Cityda katta o'yin qilyapti ekan, shunga bilet olib kelay bitta. E sen baribir o'tmaysan. 10 ta bilet olsang ham o'tmaysan baribir. Men hali yutib qaytaman. E bor e. Men sharbatni oldiga boraman. Birontang yo'qolib qolma. Eshitdingmi? Oh, ana shu yerda yur. Qizlar qilishadi mani mani g'iybatim, chunki ularga yoqadi zo'r kelishgan qomatim, o'ziga rom etadi mani. Ha, sho'r peshona. Bilet oldim. Yutaman xudo xolasa. O'tmaysan. Yutaman. O'tmaysan. Yutaman. Iloyim senga chiqmasin. Hammaga chiqsa ham senga chiqmasin. Amin. Allohu akbar. Uf, ichim qoraydi meni. Ip. Oh, orqa ko'ymayaptimi ish qilib. Deyapman. Короче, baq u qizing bo'lmaydi. Umuman bo'lmaydi. Do'stim, san qishlog'i eng oldi bolalardansan. Красавчик san, chiroylisan. Ha, gapirsan qizing bo'lmaydi. Nimaga? Senga umuman to'g'ri kelmaydi. Xunuk Xunuk u. Javobini beraman. Ber. Biz bir-birimizga to'g'ri kelmas ekanmiz. Sho'r peshin aka, nimaga unaqa deyapsiz? Men chiroyli ekanman-u. Qishlog'i eng chiroyli bolasi ekanman. Bir-birimizga to'g'ri kelmaymiz. Men baqa, sen yoqqa. Kecha o'yin bo'lgandi Marhamat Cityda. Iloyim, iloyim, ilovanda tesha o'tib olmasin. Amin, Allohu akbar. Tesha o'tib olmasin. Shu tesha o'tmasa bo'ldi. Qolgan hamma o'tib olaversin. Tesha o'tib olmasa bo'ldi. Ha, sho'r peshona. Endi men tesha emas, teshaboyman. Sen ishonmagan o'yinda mana mashina yutib oldim. Rahmat o'sha Marhamat Cityga. Yonib yonib kul bo'ldim Bevafoning ko'yida Yomg'ir emas qor yog'sin O'shal boyning to'yida Hammaga keng bu dunyo Iye, kirisa. Meni aytyapti. Ha, kayfiyatni ko'tara oldingizlarmi, qadrdonlar? Biz sizlarni kayfiyatinglar uchun ishlaymiz. Sizlarni kayfiyatinglar zo'r bo'lsin deyman-da. Haligi podpisatsiya like nimaga bosmayapsizlar? Men sizlar uchun qancha harakat qilib yotibman. Hech bo'lmasa podpisatsiya like bosib qo'yinglar. Akalar, ukalar, opalar, singillar, qalaysizlar, yaxshimisizlar? O'zinglar bilasizlar. Men Ashtaman. Marhamatdaman. Marhamat Cityga kirasizlar, bitta-bitta biletni olib tashlaysizlar. Chunki bular qancha mashina qo'yyapti. E, siz shu o'yinda qatnashmoqchimisiz? 92 3 ta 3 19:00. Aytib qo'ydim. Keyin bilmabman. Menga hech kim aytmadi. Deganlarga jo'natib yuboringlar.